Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi videolik Urganch shahrida yangi qurilgan binomizda 4-qatında studiya formatda 70 metr kvadrat 2 xonali kvartirani sotib chiqdi. Lokatsiya Versal City. Obunachilar, yana bolalar o'yingohlari, domimizni do'konlari bor. Avtoparkovkasini ega. 6 yo'lakda joylashgan ekan, liftga ega. Yana tashqi muhiti 2 kalish o'rilgan ekan. Lazaretlar urilgan. Xullas, zo'r. Xohlasa ikkilamchi, xohlasa naqd bilan sotiladi, obunachilarimiz. Kelasizlar, ko'rasizlar, savdolarsiz. Mulk egasi bilan bemalol bog'lanasiz, obunachilarimiz. Yana tashqi muhitni ko'rdik, inshaalloh bilan qo'ldan kelsa обзор qilsak. Gazi boshini ham aytib beradi. Liftlarni ishlab turibdi. 4-qavatga keldik. Chap tomonda bir xona, do'limizda bir xona. Chapda yana bir, yana shu 5 xonadan iborat ekan. Oyoq yana mana bu fon. Bismillahirrohmanirrohim deb obzor ekan. Eshiklarimiz 90lik demir eshiklar. Bundan keyin MDF ekan. 60-60 kafelar urilgan ekan. Studiya format. Shunda 4-qavatda joylashgan Versal City. Kerakligidan topli pola ega ekan. Chap tomonimizda doimgidek yaxshi sifatli bir xo'sha qo'yilgan. Akril materialli avtomatlar. Yerda rakovinamiz, ajoyib bunday LED oynalar qo'yilgan. Городский kafellar, городский rakovinalarimiz. Xullas, 1000 metr eshigini 1 metr kelgan o'zi. Угол vannamiz, Koko firmani unitazimiz, Imer firmani 28 kilolik. Ajoyib Haier firmani ajoyib baylar qo'yilib o'tirgan. Потолок kafel, undan keyin plastik. Eshiklarimiz ajoyib buni MDF ga qo'yilgan 70lik korona eshiklar. Studiya format qo'shilgan bir xona, obunachilar. Ko'rishlar mumkin. Bu yerda турецкий уголок, журнальный stul, gilamlarimiz. Xullas, obunachilar, kvadrat metrine kelsak, 70 metr kvadrat narxi 650 million so'm. Domimiz tashqi muhiti ikki karucha o'rgan ekan, pishgan karuch. Balkonimizga ega, liftlar ishlab turib, televizor zonasi ham chiroyli o'tirgan ekan. Monix firmaniki. Спальня miz, oshxonamiz. Oshxonamizda chiroylisidan bu yerda холодильник imiz, потолок кухня lar qo'yilgan. Ajoyib bundan bu yerda мойка, kafel urilgan, bu yerda 60 bir yurmak, разведка lar keraklilar qo'yilgan, gaz plitamiz, havo tozalovchi. Endiki navbatga kelsak, bu yerimizda котёл imiz, котёл xonamiz ham ko'rishlar mumkin. Gaz hisoblashlarimiz ham bor. Radiatorlar bu yerimizda bor. Yana подоконник larimiz ham bor ekan. Versal City'ni hammamiz bilamiz, obunachilar. Chiroyli дом larni quradi. Ishonchli kompaniya desak ham bo'ladi, firma desak ham. Eshiklarimiz yana daraxtli, chiroyli eshiklar qo'yilgan. Koronalar eshiklar. Bu qismidan ham, bu qismidan ham bor ekan. Novda, uzun novdalar, ajoyib lyustralar, kandillar qo'yilib o'tilgan. LED aralash потолок larimiz. Xullas, ota cho'ntak kombinatsiyasi o'tilgan. Endi спальня miz ota cho'ntakli обои. Chap tomonimizda tryumomiz, bu yerda shkaf, ajoyib bundan спальня garnitur, tomuchkalari, pardalar bor. Shunda 4-qavatda joylashgan, liftlar ishlab turibdi. Narxi, obunachilarimiz, kelishgan holda 650 million so'm. Mulk egasi bilan bemalol savdo qilasizlar. 70 metr kvadrat. Ko'rib turib hamma o'zi qoladi, bemalol savdo qilasizlar. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Keyingida ko'rishguncha. E'tiboringiz uchun katta rahmat.